Qara, botir, topdilaringmi? Yo'q, kutyapmiz. Bugun yeri tagidan bo'lsa ham topganlaring. Xo'p, bo'ladi, doda. Chol jazavada. Bugun bo'lmasa bo'lmaydi. Chiqamikin buning? Chiqadi. Qatta ham borardi, o'rtoq. Maraz. Yetib keldi. Aka, qo'yvoring, aka. Hayvon. Aka, qo'yvoring, aka. Man nima qildim, aka? Aka, aka. Aka, qo'yvoring, aka, iltimos, aka. Aka, qo'yvoring. Qo'yvoring, aka, iltimos. Aka. Botir, qo'yvor. Nima qildim man? Nima qildim? Sanmiding birovni haqqini yeydigan iflos, maraz. Isming nima sani? Muhammad. Nima? Muhammad? Ismingga loyiq ish qilgin. Tur, yo'qol, ko'zim ko'rinma. Hop, hop. Rahmat. Boshqa unaqa ish qilmayman, rahmat. Dodam, nima qilganingiz bu? 10 kun deganda zo'rg'a topib olib keluvdi-ku. Ismini eshitdingmi? Eshitdim. Uni o'sha ismi asrab qoldi. Yur, ketdi.